Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda biz sizlarga karamning foydali xususiyatlarini aytib o'tmoqchimiz. Marhamat, tinglang. Karam yetiltiruvchi, yumshatuvchi, qurituvchi, ayniqsa qaynatilib, birinchi suvi to'kib tashlanganda shunday ta'sir ko'rsatadi. Tanasining kuli kuchli qurituvchidir. Og'riqlarni to'xtatish xususiyati ham bor. Oziqlik moddasi kam, lekin yasmiqnikidan ko'ra namliroqdir. Undan yomon qon paydo bo'ladi. Semiz go'sht va tovuq go'shti bilan qaynatilsa, biroz yaxshi bo'ladi. Yovvoyi karam, dengiz karami, bog' karami, flegmonani va qattiqliklarni yetiltiradi. Yovvoyi karam yoki bog' karamining bargini maydalab, yanchib, yolg'iz o'zini yotolqon bilan qo'shib, quyuq surtma qilib bog'lansa, har qanday issiq shishga, shilliqli o'smalarga, saramas va eshak yem kasalliklariga foyda qiladi. Jarohatlarni bitiradi. Yomon yaralarning yoyilishiga to'sqinlik qiladi. Tuxumning oqi bilan qo'shib kuygan joyga qo'yiladi. Yaraga aylangan qo'tirga foyda qiladi. Tuz bilan aralashtirilsa, nori forsini tuzatadi. Qaltiroqqa foyda qiladi. Sariq yungichqa bilan qo'shib podagraga qo'yiladi. Qaynatmasini bo'g'inlar og'riganda ishlatiladi. Sariq yungichqa uni va kunjut bilan aralashtirib tayyorlangan quyuq surtmasi podagraga va bo'g'inlar og'riganiga foyda qiladi. Qaynatmasi va urug'i o'rtiradi. Boshning qazmog'iga foyda qiladi. Karam shirasini burunga yuborilsa, miyani tozalaydi. Tilni quritishi, uxlatishi va yuzni tozalashi bu uning asosiy xususiyatlaridan biridir. Ko'zni xiralatadi. Shunday bo'lsa ham surmalarning tarkibiga kiradi. Diskurdusning aytishicha esa karam yeyish ko'zning kuchsizligiga foyda qiladi. Karamning shirasi yo qaynatmasini kunjut yog'i bilan qo'shib tomoqni chayqalsa, tomoq og'riqlariga foyda qiladi. Uni yeyilsa, ovoz tozalanadi. Karamni chaynab suvini so'rilsa, bo'g'ilgan ovozni ochadi. Karam me'da uchun zararli, ammo uning shirasi nabis sharobi bilan ichilsa, taloqqa va sariq kasaliga foyda qiladi. Oq qismi sust hazm bo'ladi. O'zagi me'da uchun yaxshidir. Agar karamni tuz va suv bilan ishlansa, yomonroq bo'ladi. Agar bargini xomligicha sirka bilan qo'shib yeyilsa, taloq kasalligiga uchraganlarga foyda qiladi. Siydik va hayz qonini kuchli ravishda yurgizadi. Karamning urug'ini misr boqlasining suvi bilan ishlatilsa, gijjalarni o'ldiradi. Guli esa hayz qonini haydaydi. Gulini yoki shirasini mastak uni bilan ko'tarilsa, qorindagi bolani o'ldiradi. Jinsiy aloqadan so'ng urug'ini ostdan ko'tarilsa, erlik urug'ini buzadi. Ildizning kuli toshni uvalaydi. Dengiz karami biroz achchiq va sho'r bo'ladi. Shu sababli u ayniqsa semiz go'sht bilan yeyilganda ichini yumshatadi va suradi. Karamning bargi ravoj bargiga o'xshash bo'lib, bir ildizdan o'sib chiqadi. Diskurdusning aytishicha, bir marta ozgina qaynatib yeyilsa ichini suradi. Ikki marta suv bilan qaynatib yeyilsa ichini to'xtatadi. Gulidan shamcha qilib, homilador xotin o'z ostida ko'tarsa, bachadondagi narsani o'ldiradi. Karamning urug'i ayniqsa Misrda o'sadiganining urug'ini ichilsa, gijjani o'ldiradi. Misr karamining urug'i taryoklarning tarkibiga kiradi. Deb yozadi Abu Ali ibn Sino tib qonunlari asarida. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.